Dalada paxta cho'g'ida biz Go'zalxon bilan. Istiqlol grill. Bismillah. 10 qator paxta oldi. Bak 5 qator olyapti. Akam bilan paxta cho'g'qa chiqdik dalaga. Rosa qiziq tuyulyapti. Sariyog'ga pishgan jo'ja. Yosh jo'jacha ekan. Bunaqa chipsni yaxshi ko'raman. To'y va marosimlar uchun bemalol mana shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Qo'qon shahar atrof tumanlariga Istiqlol Grill shunaqa mazali mahsulotlar yetkazdirib beradi. Biram ovqatlanishingizga ish qilyapman-da aka. Yeginami keltirib yuborasiz? Istiqlol Grill so'qoq somsalari. Lekin mazasiga gap yo'q. Hammani dalada ishtahasi ochilsa, bag'diki bo'g'ilar ekan dalada ishtahalar. Qirg'iz tug'anlarimizga ham kattakon rahmat sovg'a uchun. Обед ham zo'r bo'ldi. Ovqatdan keyin yemasdan ichasizmi? Dalada ovqat yo'q boshqa. Sog' salomat bo'lasizlar. Tugadi.